Ayol kishi ko'chaga chiqarkan to'rtta erkakning nomini ko'tarib chiqadi. Yelkasida to'rtta erkakning nomini ko'tarib chiqadi ayol kishi. Bitta harakati bilan to'rtta erkakni yer bilan bitta qilishi ham mumkin. Va bitta harakati bilan o'sha to'rtta erkakni ko'klarga ko'tarishi ham mumkin. Yetkazib qo'yinglar shuni ayollarga. Ular kimlar? Birinchisi eri, ikkinchisi otasi, uchinchisi aka yoki ukasi, to'rtinchisi o'g'il farzandining nomini ko'tarib chiqadi ayol kishi. Ayollar ko'chada yurganda hushyor yursin, odob bilan yursin. Shu to'rala erkakni ko'tarib yurganini his qilsin. Ayol kishi ko'chaga chiqarkan to'rtta erkakning nomini ko'tarib chiqadi. Yelkasida to'rtta erkakning nomini ko'tarib chiqadi ayol kishi. Bitta harakati bilan to'rtta erkakni yer bilan bitta qilishi ham mumkin. Va bitta harakati bilan o'sha to'rtta erkakni ko'klarga ko'tarishi ham mumkin. Yetkazib qo'yinglar shuni ayollarga. Ular kimlar? Birinchisi eri, ikkinchisi otasi, uchinchisi aka yoki ukasi, to'rtinchisi o'g'il farzandining nomini ko'tarib chiqadi ayol kishi. Ayollar ko'chada yurganda hushyor yursin, odob bilan yursin. Shu to'rala erkakni ko'tarib yurganini his qilsin.